Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Bugun Nukus shahridamiz va Nukus shahrida biz mobilniy KT qo'yib berganmiz. Ko'rib turgan binoylar bu aslida konteyner atrofiga qurilgan sandvichdan xonalar. Juda katta bo'lmagan joyi olgan. Baynisani shundoq biqinida biz bu yoqqa konteyner ichiga kompyuter tomograf qo'yganmiz. Kelinglar ichkariga ko'ramiz, birgalikda kuzatamiz. Agarda sizlarda ham klinikani oldiga kompyuter tomograf yoki bo'lmasam ochiq tipdagi MRT apparatini o'rnatmoqchi bo'lsanglar, shunaqa решениyalarimiz bor. Ko'ringlar, baho beringlar. Keyin o'sha mana tirband yo'lda ketyapsiz-ku, to'g'rimi? Tirband yo'lda ketyapsiz, hamma bitta polosada ketyapti, to'g'rimi? Ko'rsangiz, bitta ikkita mashina обучениyadan o'tib ketib qoladi. Changitib, обучениyadan o'tib ketib qoladi, to'g'rimi? Nima qilishingizni bilmaysiz, to'g'rimi? Qoida buzib turganini ko'rib turasiz yoki bo'lmasa shuni noto'g'ri yo'lda ekanligini bilib turasiz, lekin baribir o'sha обучениyadan sizni changda qoldirib o'tib ketib qoladi. Siz o'sha polosada turaverasiz, iloj yo'qda, iloj yo'q. Orqangizda ham, oldingizda ham mashina, lekin bir paytlari ilojini topa olmay qolasiz. Men sizni tushundim. Hamma sohada bo'lgandek, qonunga amal qilish, ruslarda невыгодно-da. Shunaqa bo'ladi. Qonunga amal qilib ishlash, sifatga e'tibor berish hozircha невыгодно bo'lib turibdi. Endi gaplashib ko'p nimalar bilan maslahat qilaman. O'sha klinikani yuritib turgan o'sha boshqaruvchilar bilan suhbat qilaman-da. Suhbat qilgan paytimda ularni ham o'sha aytishyapti. 1,5 Tesla MRT qo'yishdi. Ichiga sharoitlarni zo'r qilib qilishdi. Yana o'sha ular sifat bilan yuqoriga chiqib olamiz. Sifatni eng yuqori cho'qqisini biz beramiz deb nima qilishdi-da, reja qilishdi. Boshlanishida, ish boshlagan payti kelib umuman bozorni o'rganishgan payti sifat bilan biz birinchi o'ringa chiqib olamiz deb o'ylashdi. Ish boshlashdi. Undan keyin vaqt o'tdi, 3 oy, 6 oy o'tdi. Ular kutgan natija yo'qda. Undan keyin sekin yana analiz qilishni boshlashdi. Analiz qiluvdi. U boshqa человеческий boshqa bir faktorlar bor ekanligini, qanaqadir boshqa ko'zga ko'rinmaydigan qora kuchlar bor ekanligini, marketingi isqirt yo'llari deb aytsak bo'ladi. Shu tomonlarni ular payqab qolishdida, undan keyin demak biz o'ylagandaqa natijaga erishishimiz qiyin bo'lar ekan deb o'ylashdi. Hop, mana endi tadbirkor bo'ldingiz. Oldingi holatingiz bilan hozirgi holatingizda nima farqi bor aka? Mana misol uchun hozir menda ko'pda shunaqa mijozlarim, vrachlar aytishadiki, men o'zimga ochmoqchiman. Kompyuter tomograf yoki MRT diagnostikasini ochmoqchiman. Nima yaxshi, nima yomon tomonlari bor aka? Endi har bir narsani tayoqni ikkita uchi bor deydi-ku. O'sha tanganing ikkita tomoni bor. Kim misol uchun ko'proq yomon tomonini ko'rsa, demak bu vrach uchun bo'lsin yoki kim bilan bo'lsa-da yomon tomonini ko'proq ko'radigan bo'lsa, demak uning uchun bu minus. Agar yaxshi tomonini ko'rib, harakat qilib, bir maqsad bilan, reja bilan ish boshlasa, menimcha yaxshi natijaga erishadi. Albatta vaqt kerak. Bu o'zi tibbiy yoki bo'lmasa meditsina sohasidagi tadbirkorlik deymizmi yoki o'sha tibbiy xizmat ko'rsatish orqali daromadga chiqish o'zi juda ko'p vaqt talab qiladi. Juda ko'p vaqt talab qiladi. Buni o'zini o'zi qoplashi, keyin daromadga o'tishi uchun yillar kerak bo'ladi. Ana o'sha etapidan, bosqichidan bosib o'tish ancha mashaqqat, ancha qiyinchilik, ancha vaqt talab qiladi, kuch talab qiladi, sabr talab qiladi. Men endi o'sha etaplarni bosib o'tyapman. Xudo xohlasa, menimcha o'sha kutilgan, o'zimiz o'ylagan, o'zimiz orzu qilgan yoki bo'lmasa rejamizdagi, niyatimizdagi o'sha nimalarga, natijalarga chiqib qolamiz, xudo xohlasa. Yaxshi, omadingizni bersin, chunki bitta joyi ko'klatish o'zi bo'lmaydi. O'ta qiyin. Men bugun kelib, bizani konteyner atrofida juda shinam qilib fokus bilan deydi, qurib qo'yilibdi, men qo'yib qoldim. Juda ham qo'yib qoldim. O'zimiz ham shu harakat qildik odamlar uchun, shu yerdagi aholi uchun, umuman bemorlar uchun bir yaxshi sharoit, yaxshi условия yaratib kelgan odamlar bir shu yerdan
yaxshi tibbiy xizmat, sifatli tibbiy xizmatni olib, bir nima deydi, o'zini dardiga shifo topib yoki bo'lmasam o'sha kasallikni aniqlatib, biz masalan qo'limizdan kelgan yordamni berib, o'sha bemorlarga tashxis qo'yish masalasida agar o'zimiz kutgan, oldimizga qo'ygan natijalarga erishsak, xudo xolasa hammasi natijalar yaxshi bo'ladi. Aka, bilasiz, bizda eski maktab deyilardi. Eski maktabda laborantlarimiz hammasi anatomiyani bilish shart edi. Hozir ko'p joyda o'zim qo'yib bergan joylarimda ham mutaxassis yetishmaganligini hisobiga kim kompyuterni mushkani yaxshi joyga joylab, knopkalarni bosish bilsa, shuni ishga olishyapti. Evaziga, misol uchun bizda o'smalar bo'ladi yoki bo'lmasam har xil patologiyalarda yarim tushib qolishi mumkin yoki bo'lmasam keragidan past tushib qolishi mumkin. Siz qanaqa qilib o'zingizni laborantlaringizni tayyorlayapsiz? Ular uchun vaqt ajratasizmi? Laborant tayyorlash masalasi bu alohida bir mavzu, juda katta vaqt talab qiladi. Sababi bu ichidagi ma'lumotlarni laborant o'zi tasavvur qilish darajasiga yetmaguncha bu mexanik o'rgatish mumkin. Mana shu knopkani bosasan, ketma-ketligini o'rgatish mumkin. Lekin qilayotgan ishni mazmunini yoki ma'nosini tushunib, tasavvur qilib, qo'l, oyoq, miya birga ishlashni boshlasa, o'sha paytda natija beradi. Lekin endi boshlagan paytda, endi tayyorlab boshlagan paytimizda yoki endi o'rgangan paytda faqat mexanika bilan ishlaydi. Bajarilgan, aytilgan komandani bajaradi, lekin uni nima uchun shunaqa qilayotganligini tushunmaydi. O'sha nima uchun shuni qilayotganligini tushunib yetgan paytda natijaga chiqsa bo'ladi. Sababi mana bemorni nima uchun biz mana 5 ta bel umurtqasini yoki 6 ta bel umurtqasini ko'ramiz yoki nega misol uchun to'liq hamma umurtqani tushirmaymiz. O'shani u tushunib yetmaguncha o'sha bitta komandani bajarib yuraveradi. Lekin bel umurtqada o'sha hozir aytganimizdek anatomiyani bilsa, 5 ta umurtqa bo'ladi. Biz tushirgan paytimizda ko'krak umurtqadan bitta yoki 2 ta yuqoridan sanash uchun qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Pastki o'sha dumg'aza suyak deymiz, kretsoviy suyakdan ham, umurtqadan ham bitta 2 ta qo'shib tushirishimiz kerak. Shu oralikda biz bemorga tashxis qo'yishimiz uchun bizga kerakli oblastga, kerakli tananing qismini olishimiz uchun kerakli uqlatganni qo'yib, o'sha oralikni olib berishini agar laborant yaxshi tushunsa, demak, unda natijaga erishadi. Bo'lmasa, bu faqat mexanik ishlayveradi. Agar nostandart deymiz, nostandart vaziyat bo'lib qolsa, u sразу ошибкаga yo'l qo'yadi. O'zi logistika tomondan olib, bemorga qanday yondash, qanday qilib tekshirishni o'tkazish haqida u nima qilmaydi. Analiz qilmaydi. Kecha bir bemorimiz keldi, bemor nafas olishga qiynalyapti, standart ukladka qilish ilojisi yo'q. Agar o'sha paytda laborantda tajriba yetarli bo'lmasa, bemorni kompyuter tomografiya tekshiruvdan o'tkaza olmaydi. Bemor bilan gaplashilganda bemor men qornim bilan yotib bilaman deyapti. Nafas olishga qiynalmayman, lekin umurtqa bilan orqa bilan yotadigan bo'lsam, yota olmayman, og'riq bor, nafas olishga qiynalaman deyapti. Laborant sразу vaziyatdan to'g'ri foydalanib, bemor uchun qulaylik bo'lgan ukladkani qo'yib, bemorni o'sha teskari qorin bilan yotqizib, ko'krak qafasini olib, ma'lumotni yoki bo'lmasa tekshiruvni yakunlayapti. Har doim ham radiolog shifokor joyida bo'lmaydi-yu. Har doim ham o'tirmaydi. Mana laborant faqatgina tekshiruvni o'tkazgandan tashqari bemor to'g'risida yana qanaqa ma'lumotlarga ega bo'lish kerak? Chunki sizga yetkazib berish kerakmi yoki faqat tasviri o'zi kifoyami? Endi bemorni kelgan payti murojaat qilib kelgan payti birinchi o'sha laborant uni tashqi ko'rinishi yoki bo'lmasa uni nima bezovta qilyapti, nima uchun kompyuter tomografiyaga tekshirishga jo'natilgan, nima maqsadda tekshiruvdan o'tmoqchi, shu haqida ma'lumotga ega bo'lsa, tekshiruvni juda yaxshi sifatli qilib o'tkazadi. Agar bemor haqida ma'lumotga ega bo'lmasa, unda birinchidan o'sha xulosa yozib beradigan vrachga ma'lumot bemor haqida ma'lumot yetkazib bera olmaydi. Anamnez deymiz. O'sha anamnezini, klinikasini, nima bezovta qilyapti, u travma olib keldimi yoki bo'lmasam avvaldan qanaqadir bir kasallik bilan hisobda turadimi yoki operatsiyadan keyingi bemormi, nima maqsadda kelib turganini agar laborant shu narsaga ma'lumotga ega bo'lsa, keyin o'sha vrachga o'sha ma'lumotlar yetib keladi. O'sha bilan vrach tashxis qo'ygan payti, diferensiatsiya qilgan payti ko'p narsalarni aniqlab olishga ancha yengillik bo'ladi. Shuning uchun laborantning ishi 50% juda kuchli yoki juda katta ahamiyatga ega
vrach tashxisni to'g'ri qo'yishida muhim rol o'ynaydi. Zo'r. O'shaning uchun men har doim o'sha laborant almashishini yoki yangi laborant kelishiga juda qarshiman. Avvaldan ishlab kelayotgan, pishgan yoki bo'lmasa tajribasi o'ziga yetarli laborantlarni qo'ldan boy bermaslik kerak. O'sha laborantlarni iloji boricha yana ularni tajribasini orttirib, o'shalarni nima qilish kerak? Ishini yaxshi tomonga o'zgartirish kerak bo'ldi. Jo'rabek aka, qisqacha bo'lsa ham mazmunli suhbat uchun rahmat. Sog' bo'ling. Agarda siz ham Nukus shahrida bo'ladigan bo'lsangiz, bizani YouTube orqali ko'rgan bo'lsangiz va kompyuter tomograf tekshiruvdan o'tmoqchi bo'lsangiz, sifatli tashxis olmoqchi bo'lsangiz, Pintok korxonasiga murojaat qilishingiz mumkin. Bu yerda sizga yuqori sifatli xizmat ko'rsatishligiga meni imonim komil.